Gaplar? Nechota ГАИ kelyapti? Chekkaga ol. Chekkaga oling aka. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, charchamang, nima gaplar? Hozir Azizbek bilan обзор ga ketyapmiz mana, обзор ga. Akalar, layk bosib yuboramiz, a, videoda ko'rishdan oldin. Ye, o'zimizni ham tashlab olib, ben videoniga Men uchun so'zlarim, shakarim, shakarim, sevganingda qulog'ing. Yangi burgerxona ochilyapti, akalar. O'zimizni ham bir videoga, xudo xohlasa, kelaverarkansizlar mana. Nima? Ochilyapti ekan. Burger ekan. Endi bilmayman, yeb ko'rganim yo'q. Fast food. Ochilaversin, yaxshi bo'ladi. Karvon ko'p rizqi bo'ladi. Omma Ikkita qo'shnilar do'kon ochganlarni ko'rganmiz. Ikkalasi ham ishlayapti, ikkalasi ham sinib ketgani yo'q. Tayin yaxshi omma. Yaxshi joyga ochishibdi hozir. Xudo boramiz, yeb ko'ramiz. Akalar, layk bosib yuboramiz. Yengil mana shu videoga, xudo xohlasa, xalqimiz maza qilsin. Bitta layk. Ayamaymiz. Kibirni sindirgan, ha? Ha, bitta radar bor edi. Mana bitta radar bor, akalar, mana radar, 60 mi, radar. 70 mi? 60. 60 yurishi. Layk bosib yuboramiz.